juda xuddin bo'larkan san'at deganlar. Faqat uni deyishingiz mudom o'ziga xizmat qilishingizni talab etar ekan. Bu yo'lda topganlaringiz uchun badal so'ralar ekan. Bu badalning bahosi esa bir umrlik she'rlar ekan. Ona meni yolg'iz o'stirdi. Qiynalsa ham nolimay turli ta'na malomatlarga dosh berib, hasratini ichiga yutib katta qildi. Bolam otasizlikdan o'ksimasin deb astoydil qilishdi. Boshqalardan kam bo'lmasin deb yemak yedirdi, kiyimlar kiydirdi. Toshkentda o'qib yurgan paytlarim onamni ko'rgani Andijonga borsam, ko'nglimga pul titkazardi, ichim uzilardi. Axir men yigit kishiman. Onam meni emas, men onamni boqishim kerak aslida. San'atdan non topaman deb, non qozonaman deb onamga vaqt ajratolmay qoldim. Hozir o'z ustimda tinmay ishlashim kerak deb, onamni orzularini ro'yobga chiqarishim kerak derdim. Vaqti kelib menga bergan mehrini 10 hissa qilib qaytaraman. Izzat ikromini joyiga qo'yishga hali ulguraman deb o'ylardim. Axir onam hali yosh edi. Endi keturgan. Xudoga shukr. San'atkor bo'lib tanilgan kezlarimni ko'rdilar. Ortimdan yaxshi so'z eshitdim. Ko'ngli ko'tarildi. Lekin baribir yolg'iz jigarlarga to'ymay ketdi. O'sha payt shifoxonada, jarrohlik stolida o'g'lim san'atkorda Andijonga mustaqillik bayramiga ketdi deb shifokorlarga maqtandi. Men esa sahnaga 2 qadam qo'yishim bilan onamni joni uzilgan ekan. San'at oldidagi, muxlislar oldidagi burchimni bajaraman deb farzandlik burchimni boy berdim. Vidolashmay qoldim volidam bilan. So'nggi so'zlar tamom bo'lib qoldi. Jon berar paytda ona zolimning ko'zlariga maqtanib ketdi. Onam hali yosh, qariguncha hali ko'p huzurimni ko'radi. Hali mehrimga qondirishga ulguraman deb so'nggi damiga ham ulgurmay qoldi. Mushfiqamning uyqusiz tunlar bag'riga bosib aytgan allalari bugun bo'lsa-da faryodga aylandi. Oqayiq.uz Superportal. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jalasi onam. Yuragimning dard tolasi, qalbimning mungli nolasi, ko'zlarim sog'inch jalasi onam. Hasratlarim ichga yutgan, dardim aytolmay berkitgan, meni kelishim zor kutgan onam. Hasratlarim ichga yutgan, dardim aytolmay berkitgan, meni kelishim zor kutgan onam. Yüzler yarı ayligim, mening yiqatgan boyligim. Yüzler yarı ayligim, mening yiqatgan boyligim. Ganimetim chiroyligim onam. Ganimetim chiroyligim onam. Yayrab qunab yurmaganim, dağdan sürmaganim. Yayrab qunab yurmaganim,
bedenim